350 kvadratli xonadonga o'zimiz ishlab chiqargan 35 kvadratli katolimizni yetkazib berdik. 8,5 million so'mga. Xohlasa shu xonadonga polni o'rnatib, to'liq video obzorini tashlaymiz. Assalomu alaykum Mirzo Axtaka, ko'prikka qo'ygan katolingizni ishga qo'ydim. Katta ikkita batareya bor. Hatta o şu altta. İşte favor var ya hatta bu. Nariye olar diye mi kiralmıyoruz? Belki ki. Koridor da bitti. Ve o da bitti. Tamam da üçte. Ne dedi Soğan? Dur. Katı yolumuz. Topxonaga chiqib o'chibdi. Samoxod sistema. Sistemamiz. O'chgan holida ham. O'chgan holida ham yonib turibdi. Dilaqiyaqa. Yoqmay qoling. Bo'ldi.